Aslida uchar tarelkalar shaharga emas, mana shunaqa qishloqlarga kelib tusharmish. O'sha gumanoid kelib, bir ayolni o'g'irlab qochibdi. Qara, voydor, ayol qolachu. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Voy, o'zimizni go'mishku. Agar birortamiz kombayni tagida qolib ketsak-chi? Axir men atay qilganim yo'q-ku bu ishni. Men hech narsani bilmayman. Bo'l, tez-tez tuzat. Hammasini to'layman dedim-ku sizga. Nimani to'laysan? 10-15 kvadrat metr yongan g'allangizga shunaqa qilyapsizmi? Hammang yo'qollaring. Bitta ham ko'zimga ko'rinma. Senlarga muhr kerakmi? Ollaringda. Kerakli qog'ozlaringni qo'yib olib, yo'qollaring bu yerdan. Yetamiz. Ishini pishirib yesin. Uyga borishni olmaydiganlarni Bo'stonlidagi dachamga taklif qilaman. Xo'sh, ketadiganlar bormi? Yetamiz. Ishini pishirib yesin. O'zini kim deb o'ylayapti u? Fermer bo'lsa o'ziga. Komandirovichniklardan tashqari toza qog'ozlarga ham muhr bosib olamiz-da. Atchotini keyin yozib beraveramiz. To'g'ri-da bolalar, bo'lmasa bu jaziramada o'zimiz ham xo'jirab qolamiz. Rashtolichki nima deymiz? Davlatdan xavotir olmalaring. Toshkentda bir oy mazza qilib yurganimiz evaziga, mana men o'zim u kishini rozi qilib qo'yaman. Rostdan ham ketsa yaxshi bo'lardi-da, hammani o'zini o'rgangan joyi. Bolalar, axir Baxtiyor bu ishni ataylab qilgani yo'q-ku. Agar har bitta tasodif uchun shunaqa gap eshitadigan bo'lsak, shu tasodif tufayli butun dala kuyib kulga aylanishi mumkin edi. Ana, katta ko'chaning ming bir joyiga ko'rga hasadlik qilib yozib qo'ygan-ku. Chekmang, g'alla yonib ketadi deb. Sizlarni bilmadim-u, ammo shundan shunga kelib, zarar kunanda nomini olib ketishingiz kishiga yarashmaydi. Ketadiganlar ketaversin. Men qolaman. Mana hujjatlar. Xohlagan odam muhr bosib, o'zinikini olib ketishi mumkin. Oq qog'ozlar ham bor. Kelinglar, bu masalani ovozga qo'yamiz. Kimda-kim qaqir qurun yig'dirib hoziroq 4 kishini o'zim bilan birga olib ketaman. Uygacha olib borib qo'yishim ham mumkin. Xullas kim ketish tarafdori bo'lsa, Baxtining yoniga o'tsin. Qolish tarafdorlari Odilning yoniga. Bizda demokratik sentralizm, ya'ni kamchilik ko'pchilikka bo'ysunishga majbur. Hukm qat'iy, ariza va shikoyatlar qabul qilinmaydi. Aziz. Aziz deyapman. Aziz. Xo'sh, bo'shashmanglar. Yana kim? Men uydagilar bilan 40 kunga xayrlashganman. 2 kun o'tmasdan borsam qanday bo'larkin? Yaxshi. Uyga borishni xohlamaydiganlarni Bo'stonlidagi dashamga taklif qilaman. 10 xona, sauna, basseyn. Bilard zali, oziq-ovqat to'la muzlatgich. Haftasiga 3 marta chorvoqqa ham olib chiqib kelishim mumkin. Xo'sh bolalar, ketadiganlar bormi? Voy, buncha zo'r. Aziz, aziz. Aziz biz tomonga o'tdi deb hisoblayveringlar. Aziz. Aziz. Demak, 4-daga 4-ta qurra tashlashga to'g'ri keladi shekilli. Menimcha Aziz betaraf qolmoqchi. Qara, turgan joyi ham neutral joy. Na uyoqlik, na buyoqlik. Qanaqa betaraf? Aziz, tur dedim senga. Men qayerda bo'lsam, Aziz ham xuddi shu yerda bo'ladi, tushundilaringmi? Betarafmish. Nima? U seni soyangmidi? Ha, shunaqa desa ham bo'ladi. Toshkentda uni ota-onasiga qarab yurishga va'da berganman. Baxti. O, Malikani uyiga tashlab qo'yasanmi? Shu ham muammomi. Gap bo'lishi mumkin emas, o'rta. Unda xotirjamman. Malika. Men qolaman. Tushunmadim. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Yana kim qayoqqa o'tadi? Bo'shashmanglar. Tezroq, tezroq. Asal, yo'r o'rta, yotoqxona berib bo'lsa menikida yashab turarding. Yo'q, gap unda emas.
Men qolaman. Bollar, o'ylab ko'ringlar. Bo'stonliq, dacha, sauna, basen, mazza, hamma narsa tekin. Haftasiga 3 marta chorvoq. Nimasi yomon, bollar? Odamlar bog'dan kelsa, sen tog'dan kelasan, jo'ra. Buni tarjima qilish shart emasdir? Shart emas, og'ayna. Shart emas. Bugun birinchi ish kunimiz. Darro dumimizni xoda qilmasdan burun sal atrofga qaraylik, ish o'rganaylik. Kech bo'lsa qochmas. Erta boringdim bor. Undan ko'ra kerak bo'lsa kechirim so'raylik. Egilgan boshi qilich kesmaydi. Sizlarni bilmadim-u, men qolaman. Yo tovba. Hech kim mendan qolasanmi, ketasanmi deb so'ramaydi-ya. Lekin men qolaman. Bu issiqda qovjirab, 4 kilo bug'doyni ketidan yuradigan ahmoq yo'q. Mashinam xizmatingizda bo'ladi, bolalar. 5 soatda Toshkentda bo'lamiz. Istirohat bog'lari, muzqaymoq, kinoteatr. Axir buni hayot desa bo'ladi-yu, bolalar. Zorim bor. Zorim yo'q. Maqtanmoqchi emasman u. Meni ko'p qizlar yaxshi ko'radi. Lekin men sizni tanladim. Baxtiyor, Noila, men sizlar bilan qola olmayman. Aziz. Aziz. Qolsang qolaver. Noilaxon. Bilasiz, men faqat sizni deganman. Xomtama bo'lmang. Bu ishni sizga deb qilayotganim yo'q. Noilaxon, o'ylab ko'ring. Munosabatlarimizni yaxshilab olish uchun bu zo'r imkoniyat-ku axir. Xo'sh. Juda kerak bo'lsa, shu imkoniyatdan o'zingiz foydalanavering. Ayrilganni bo'ri yeydi. Nimagadir shu paytda vijdonim uyg'onib ketdi. Men ham qolaman. Mazza. Voy. Mazza. Voy sekin. Mazza. Namuncha.
Abdulla qani? İçkerdi. Aha. Qanaq kino ekan? Muhokama man etilgan. Yaxshi ekanmi? Ko'rsa bo'ladi. Şirin canım fida bulsun oşal boyu karaşlarga. Şirin canım. Nega yuvmading? Erindim. Menga qara Abdulla. Kombayn buzilgan. Shundaymi? Xo'sh, nima edi? Balki bir urinib ko'rarsan. Anime, urunsak urunaveramiz. Unda nega yotibsan? Tur o'rningdan. Tursak, turaveramiz. Ketdik bo'lmasam? Ketsak ketaveramiz. Hormang aka. Bor bo'ling. Kombaynga nima qildi? Buni kaltlari bormi? Nima edi? Shu bir urinib ko'rmoqchi edim. U qo'li gul usta. Kombaynni oldida turibdi. Aka,
Ha. Xotirjam bo'ling. U albatta tuzatadi. Qani, o't oldirib yuboringchi. Bo'lmayapti. Sizlarni ko'zim qiymadi. Ha, yaxshi. Men ham qoldim. Ey, ey, bolalar, qizlar, bo'lib qolinglar. Tinchlikmi? Yurchin oyilar. Yur. Hamma bo'ldi, tinchlikmi? Hozir Abdulla mo'jiza ko'rsatadi, bo'linglar. Ha! Tinchlikmi? Ha, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi yana? Yo, azizlar, yuring. Nima bo'ldi? Kambayn oldi. Pedro, yurtalaringchi. Nima bo'ldi sizga? Bo'lana. Gapir, nima gap? Oynanı açın, oynanı açın, oynanı açın. Aç oynanı. Açın, açın oynanı. Ya açak alayım tekrar. Ya kudu mu? Namın için şaşma sen. Kanı. Canı indi kastin var mı? Kanı. Ne kanı? Bunca tez kaydama sen. Hay, hey. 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 Anne mi buldu ozu bile gel? Hey. Neksiye. Kanı kanı neksiye. Neksiye kanı. Tellerin neksiye kanı. Üç sıra yapsam mı? Neksiye şiirden ottu ku. Yok, hep organım yok. Yolunu tuttu uşa kanı. Aslı dinle maşinesinden başka maşine yok ku bir yerde. Ha, doğru. Yok. Yok, hep zulkumar kanı. Neksiye şiirden ottu ku. Oz gözüm bile kurdum. Yolunu tuttu uşa kanı. Anca çerçapsız, talıksız zulkumar kan. Hem bu ne ki? İş, iş, iş deyip. Sağlıklı karamaslı yakşı yemez. Bu ne kadar kılıp yürümezsin sinirlim. Bir ozini oktu var. Hayır. Koysa işçi, kanaka oktu şey. Bu da eskişe değil ben de. Şu payda okuşken bala var mı? Ben bu mesela maşinanı burup çıkayım. Ha. Asas iyisi bir zarar bulup duyur. Hayır, bana kal. Ne var ki yani bu? Hani, yine bir ürün koruyun ki. Zulkumar. Men ya kara. Sen o'zi qayoqqa ketayotganding? Kombaynchilarga kim qarayapti? Ana u amaliyotchilaringiz mana shunday qivordi. Bug'doyzorimni yoqib yuborishga sal qoldi-ya? Yo'q, e? Ha, qarab turmadingmi o'zing? Ularingizga enagalik qilamanmi yoki bug'doyni o'ldiramanmi? Tag'in qip-qizil takaslatanglar bo'lsa. Qiz
qisqasi olib keting ularingizni. Boshqa fermer xo'jaligiga olib bering. Buni qarangki, Zulxumorxon, mashinangizni biror yeri ham tirnalmabdi. Axir seni kompleks xo'jaliging, biofabrikang bor deb senga bergan edik. Men ham ularni so'ragan edim, lekin menga bermadinglar. Seni yering uzoq qamchatdi deb ko'nmadinglar. Seleksioner manmi yoki fermer manmi deb o'zing ko'nmagan ekan bizda. Tushunmab bizda, Elomon aka. Qani, yuringlar. Menga qara Zulxumor. Shaxsan institut rektori hokimlikka shu tashabbus bilan chiqqan. Bir kun o'tmasdan ularni haydab yuborsak uyat bo'ladi. Endi biroz og'irroq bo'lishinga to'g'ri keladi. Agar senga malol kelayotgan bo'lsa, biriktasini aslidanga berib yuboramiz. Ha? Jonim bilan. Kelishdingmi? Ha, barakalla. Ketdik. Xo'sh, yana nima gap? Buni ustiga kombaynimni bittasi buzilib qolgan. MTP'ga qo'ng'iroq qilsam, qachon keladi-yu, qachon tuzatib beradi? Mana aslidan ertaga o'ri bo'ladi bug'doyini. Bitta kombaynini berib turadi, aytaman. Ya, bemalol, bemalol aka. Lekin bizni Kamchatkadan bu yerga yetib kelguncha kamida yarim kun vaqt o'tadi. Ertagacha nima qilaman? Hozir har bir daqiqa g'animat bo'lsa. Unun. Bore. Hazırlaştım. Mana endi ishlash kerak. O't oldiringchi. Hozir. Elomon aka? Ha. O bir narsa tutayapti menimcha. Bu kimning kartasi? Voy sho'rim. Meniki-ku. Yana bir narsani yoqib yubordi shekilli bularingiz. Nima qilib turibsan? Hayda, mashinangni orqangdan boramiz. Hayda aslidan. Kampanya'nın kapatış, bunu ben telifte bulardım.